video ko'ngilni xira qilishi mumkin bu suv bo'yidagi bazm emas balki isroilning g'azo bilan urush jabhasi isroil askarlari urush hududida nima qilishganini tasvirga olib ijtimoiy tarmoqqa joylashmoqda ayrim videolar qo'lga olingan falastinliklarni ham ko'rsatadi tasvirlar g'azoning turli joylaridan ulardan birini tekshirdik buni isroil askari yosi gamzulitova youtub joylagan qo'lga olingan falastinliklar yechintirilgan faqat ich kiyimda ba'zilari tis cho'kkan holda va ko'zlari bog'langan harbiylardan biri dagarman buni kiyimi uniform nishonidan aniqladik aftidan u tasvirga olinayotganini bilgan askarlitoa yana bir video chop etgan unda harbiy kishi faqat ich iç ishtonda va qon oqayotgan odamni so'roqqa tutmoqda keyin u ich kiyimda va oyoqqalang g'azo ko'chalaridan olib o'tilgan isroil mudofaa kuchlari videoni chop etgan askar bo'shatilganini qo'lga olingan kishi ozod etilganini aytdi biz bu tasvirlarni inson huquqlari ekspertlariga ko'rsatdik ularning aytishicha tutqunlarni videoga olish va chop etish xalqaro qonunlarni buzishi mumkin axborot asridagi urush bizga jabha ichkarisini ham ochadi ammo ayrimlar uchun bu nizo ularning ijtimoiy tarmoqqa qo'yadigan tasvirlari uchun skrin orti bezagidek isroil harbiylariga ko'ra ichintirilgan, ko'zlari yopilgan va bog'langan falastinliklarni tasvirga olgan va internetga yuklagan askarlarga chora ko'riladi